Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan bugun Rushon parol haqida gaplashamiz. Kelinglar. Rushon parollarimizda juda ham ko'p assortimentda Emerald, Archa, Azur, Gifel, eng haddovoy hozirgi paytda Gifel bo'ladi. Nimaga? Brendlari ham ancha kuchli bo'ladi, qimmatli bo'ladi. Buni ochib ko'rsataman. Kitoblari chiqadi, обычный kitoblari. Упаковкалari ham необычный holatda chiqarilgan. O'zining отдельный cho'tkasi bo'ladi. Palto-maltoligi ishlatiladi. Suv qo'yadigan o'zining stakani. Birinchi o'rinda o'zini sabili qalin bo'ladi. Unchunchalik erib ketmaydi, ham uzun bo'ladi. Suv qo'yadigan joylari. Orqasida o'chirib yoqadigani, balampasi, paroyi, oldilari polni keramika bo'ladi. Turgan pardalarni ham, paltolarni ham, обычный kiyimlarni ham bemalol paroyi qilsa bo'ladi. Sifati juda ham zo'r. Ofitsial garantiyalari bor, servis sentrlari bor. Xo'p, ishlab beramiz, hozir ko'rasizlar o'zingizlar. Xo'p, suv quyishdan oldin iloji boricha filtrlangan suv bilan ishlatsanglar, parol ichi motorlari nakish bo'lmaydi. Iloji boricha toza suv bilan ishlatinglar. Suvni qo'yib oldik. Hop, bosildi. Skorslar yondi mana. Abuka. Skorslar yondi. O'zi boshlandi mana. O'z yonida. Qizil o'chib olgandan keyin o'zi ishlash boshladi ekan. Keling. Menga tushdi. Hop, knopkasi bosildi. 3 ta skorsli bo'ladi. 1, 2, 3 skors. Paroyini bitta bosadigan bo'lsa-da, paroni qo'yib Dodo xo'ja paroylari ham 2 metrgacha pastlayib boradi. Bemalol anaqa plashokkali kurtkalarni bemalol dazmol qilsa bo'ladi. O'zdan dazmol qilishlari, parsepishlari kuydiradi ancha. Oldi cho'tkasini ham qo'shib o'rgatib ketaman sizlarga. Tepasidan ochib olaylik. Ko'ramiz. Tepasidan qo'yiladi. Qo'yib kuydiradi. Bosiladi mana. Cho'tkasini yaxshigina bo'lsa-da, cho'tkasini ancha. Xo'p, sizlarga ham xuddi shunaqa paroylar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsa, manzilimizni Abu Safiy G-Block 123-do'kon. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatimiz bor. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz.